Assalomu alaykum azizlar, kanalimga yana bir bor xush kelibsizlar. Bilasizlar, bugun men o'zimga eng yaxshi ko'rgan salatimni tayyorlamoqchi edim. Men sabzini juda ham yaxshi ko'raman, sabz salatni. Shuni tayyorlamoqchi edim. Shu orada yana bir narsani sizlarga bildirib o'tib ketgim keldi. Nima demoqchiman sizlar? Men sizlarga bugun grippga dori, o'zimizni oddiy qo'l bola dori tayyorlayman. Ko'ringlar azizlar, sizlar yoqadi umiddaman. Buni albatta qilib ko'ringlar. Bu dorimiz davlenasi bor, davlenasi yo'q. Har bir odamga girib yangi boshlanadigan odamlarga ham foydali bo'ladi. Men ko'p gapirmaymanda, birinchi sizlarga grippga qanaqa dori ketishini qisqagina tushuntirib ko'rsatib o'tib ketaman. Qani sizlar tayyor bo'lsanglar, men boshladim. Azizlar, birinchi grippga dorini qanday qilasizlar? Birinchi bitta piyozni olasizlar. Ko'pmas, yarimidan jinni ko'proqni to'g'raymiz. Ana azizlar, bu piyoz ochdi, bitta piyoz, butun piyoz ko'p. Buni chinniga solasizlar. Buni albatta tayyorlab ko'ringlar, grippilarga bu ispitaniya qilib ko'rganman, juda ham ko'p. Bu qizil qalampir. Xolochilar ko'proq solsanglar bo'ladi. Men ko'proq yegan uchun ko'proq soldim, tabiiylar qarab solasizlar. Ozgina murch. Ozgina tuz. Qatiqni quyamiz ustidan. Yaxshilab yedirib aralashtirasizlar. Bu azlar, bu qaynagan suv. Qaynoq suv, qaynagan holda quysalar ham bo'ladi. Quyamiz, yarimini quydik bir pedani. Buni kefirdan qilsanglar bo'ladi, hali kalopkada kefir, o'zimiz domashniy qattiq yaxshi bo'ladi. Qo'yoqroq bo'ladi. Mana azizlar, shuni tayyor, mana bu dorimiz tayyor. Bu albatta tayyorlab ko'ringlar, bu sizlarga yoqadi. Juda ham har bir odamni organizmiga tushadigan dorilarning bittasi. Bu tayyor. Buni shuni holida yeymiz hozir. Shunday yeb turib, azizlar, yotasizlar, 1 soatga dimlanib o'ralib yotib olasizlar. Kechki yotadigan paytda qilib yesanglar bo'ladi buni. Buni tayyorlaganingizdan keyin albatta 1 soat dam olasizlar, ko'proq issiq ko'proq o'ralib yotasizlar. Xudo xolasa bu yaxshi bo'lib ketadi degan umidda Allohdan har bir narsa. Sizlar tayyor bo'lsanglar, men o'zim yaxshi ko'rgan salat tayyorladim. Tayyorlashni boshlayman. Buni sizlarga ko'rsatdim degan umiddaman. Yoqdi, tayyorlab ko'ringlar. Qizil qalampirini xohlasanglar ozroq qo'shishinglar mumkin. Piyozlarini g'ichiratib yeyishinglar shart buni hammasini. Mana azizlar, video ham cho'zilmasligi uchun keyingi salatni men sizlarga o'zim eng yaxshi ko'rgan salatimni tayyorlashni ko'rsataman. Bizga 4 ga kerak bo'ladi, mana. Sabzini iloji boricha uzun uzun chiqarasizlar. Mana azizlar, sabzini chiqarib oldik. Men bu salatni juda ham ko'p yeyman, tayyorlab. Bunga men albatta soya sovus qo'shaman. Mana azizlar, 3 dona sabziga bitta choy qoshig'i soya sovus. Ko'p. Bunga aralashgan uqsiz, tayyor bo'lgan uqsiz hamma yoqlari bor. Bir ham bitta osh qoshig'i qo'yamiz. Ozgina bir chin tuz solamiz. Mana azizlar, buni aralashtirib buni ustini dimlab 20 minutga qo'yib qo'yamiz. Ungacha biz aralashganimiz to'g'ri tayyorlab turamiz. Mana azizlar, ko'rib turgan bo'lsanglar, sabzini qirib qo'ydim, aralashganimiz go'shtchalarini chiqarib olamiz.
uzun çoğu uzun çoğu kalıp sağız yoşatır o parımız bu ne? Anazla arkadaşlar kutlu şu kadar doğru kesler. Bu şeyden burada en de bunca ağız yine okuru. Ana bunumuz ham tayyor. Ana azlar sağlığımız tayyor bo'ldi. Mana qaranglar suvini chiqqanini. 20 min turgandan keyin shunaqa suvi chiqib qoladi. O'sha mana suvi chiqib, juda ham zo'r bo'lib qolgan. Ta'mi ham sog'larimiz o'lib. Bunga tayyorlagan akarachkamiz bilan ukrop solamiz. Ana azlar salatımız tayyor bo'ldi. Juda ham tez bo'ladi, lekin bu salat yeb ko'ringlar, sizlar rasa yoqadi. Sahar nonushtalarga har bir ovqatda oldidan salat yeyishimiz kerak o'zimiz. Suvni to'kamiz ustiga. Mana azizlar, bizda tayyorlagan narsalarimiz sizlarga yoqdi degan umiddaman. Kanalimizda yangi bo'lsanglar obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha o'zingizlar ehtiyot qilinglar. Sizlarga yoqdi degan umiddaman. Buni ham tayyorlab ko'ringlar. Bitta videoda mo'm tayyorlamoqchi edim sizlar uchun. Buni ham tayyorladim. Qilib ko'ringlar buni. Keyingi videolarda ko'rishguncha o'zingizlar ehtiyot qilishga majbursizlar. Qani bo'lmasam, keyingi videolarda ko'rishguncha.